Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugun biz Umidjon Ishmuhammedov bilan universitetlari haqida juda ham yaxshi ma'lumotlarni olamiz. Bizni kuzatuvchilar O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston davlatlaridan juda ham ko'pchilik kuzatadi. U joylarda bizni filiallarimiz bor. O'shaning uchun Umidjon aka, assalomu alaykum. Joningiz omon bo'lsin. Sog' bo'ling. Boringizga shukr. Umidjon aka, bizning mana shu hozir aytib o'tgan davlatlarimizda filiallarimiz bor. O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston davlatlarida. Bu joylardan juda ham ko'pchilik O'zbekistonga kelib o'qishni xohlaydi. Bir kunda 100 dan oshiq arizalar qabul qilamiz. O'shaning uchun sizga iltimos qilib chiqqan edik. Mana shu Cambridge universiteti haqida ma'lumotlarni bersangiz, universitet haqida, universitet imkoniyatlarini tushuntirib bersangiz deb uchrashuv bergan edik, iltimos qilgan edik, mana qabul qildingiz. Avvalambor joningiz omon bo'lsin, boringizga shukr. Rahmat aka. Biz bir qancha savollar tayyorlab kelganmiz, qarshi bo'lmasangiz. Demak, birinchi savolimiz. Cambridge universitetingiz haqida qisqacha ma'lumot bersangiz, lichni o'zingizning nomingizdan. Xo'p. Cambridge xalqaro universiteti. Endi Cambridge universiteti deganda asosan Angliyadagi Cambridge tushuniladi, lekin O'zbekistonda Cambridge xalqaro universiteti, uni orasida farqi bor, yoki bog'liqligi yo'q. Cambridge xalqaro universiteti O'zbekistonda asosan Toshkentda, Nuza masjidining ro'parasida joylashgan. Va Nuza masjidining yonidagi radda filialimiz bor. I Nahozda ichida filialimiz bor. Bular Cambridge xalqaro universitetida 4 ta yo'nalish bo'yicha sentyabrdan o'qishlar boshlanadi. Bu birinchi yo'nalish o'sha moliya deymiz, ya'ni ACCA deydi. Ko'p ijtimoiy tarmoqlarda o'sha ACCA ni bitirsa $2000 beraman degan yo'nalish juda ham dolzarb va tadbirkorlar tarafidan talab qilinayotgan va davlat tarafidan talab qilinayotganligi sababli bu fakultetda bu yildan sentyabrdan ochishga qaror qildik. O'sha ACCA yo'nalishida o'qitiladi. Ingliz tilida bo'ladi imtihonlar, darslar ham ingliz tilida bo'ladi. Endi o'zbek tilini ham aralashtirib o'tiladi-yu, lekin asosan ingliz tilida bo'ladi. Keyin ikkinchi yo'nalish bu biznes. Biznesda BTech deydi, ya'ni o'sha Pearsonda, Angliyadagi Pearsonda BTech yo'nalishini olib kirganmiz. Juda ham znameniy, ya'ni mashhur yo'nalish. Biznesda shu yo'nalishni qilganmiz. Uchinchi yo'nalish IT yo'nalishi. IT da bizda engineering, ya'ni IT sohasida injener yo'nalishi va computer science bor. Shu ikkita yo'nalishni kiritganmiz. IT yo'nalishida va oxirgi 4-chi yo'nalishimiz bu ingliz tilidagi, ya'ni o'qituvchilar CELTEga o'qitamiz. Sababi O'zbekistonga o'sha Cambridge universitetida CELTE yo'nalishini O'zbekistonga olib kirganligimiz tufayli va CELTE sertifikatiga ega bo'lgan talabalar yoki o'qituvchilar taxminan 10 million so'mni oylik olish imkoniyatligi borligi bo'yicha va CELTEni faqat biz o'qitayotganligimiz bo'yicha bu yo'nalishda boshqa konkurentlardan deymiz, ya'ni raqobatdan oldinroq bo'lganligimiz tufayli shu 4 ta fakultetga urg'u berishni boshladik. Zo'r. Umidjon aka, men o'zim ham ishni ko'rdim. Juda ham ko'p muhokamaga bu sabab bo'ldi. Shu fakultetni bitirsa, Cambridge bitirsa $2000 oylik beradigan ish bo'lar ekan deb juda ham ko'p joyda ko'rdim-da. Biz ko'p joyda bilamiz, institutni bitirganlar ba'zi holatlarda ish qidirib yuradi-da. Bu shu haqda ayting, bu realniymi? Institutni bitirsa $2000 oylik? Institutni bitirsa deb aytilmadi. Bu ACCA ni olsa deb aytilgan edi. ACCA ni olsa degani ACCA da 14 ta 13 ta imtihon bor. Ya'ni 9 ta F bor va 4 ta P degan imtihon bor. Shu imtihonlardan o'tgan talaba o'zi bozorda $2000 imkoniyati bor. Ya'ni men ACCA ni oldim deb kelgan paytda meni ishga olgin deb aytilmaydi, menga necha pul to'laysan deb aytiladi. O'shani narxi $2000 teng. O'shaning uchun men qo'rqmasdan, agar kimda kim ACCA sertifikati bo'lsa, men shu odamni ishga olaman $2000 deb aytgan so'zim tarqalgan. Endi shu narsani Cambridge'da o'qitsangiz-u, shu narsani olsa berasmi degan ikkinchi savol tug'iladi. Biz Cambridge'da o'sha ACCA'ni F9 gacha degan yo'nalishni o'qitamiz, ya'ni F1 dan F9 gacha o'qitish imkoniyati bor. Ham bizani Cambridge universitetimizdan diplom olish imkoniyati bor, ham o'sha Oxbridge deydi, Angliyaning Oxbridge universitetidan ham diplom olish imkoniyati bo'ladi. Aynan shuni olgandan keyin taxminan $1000lik ishga o'tish imkoniyati bor. Sababi hali ACCA'ni qo'shimcha yana 4 ta imtihonni topshirish kerak $2000 chiqish uchun. Demak, bizani o'qishni bitirgandan keyin haqiqatda F1 dan F9 gacha
topshirsa 1000 dollar olish imkoniyati bor. Va buni men tadbirkorlikka dars o'tayotganimdan o'zi his qilaman. Umidaga yaxshi finansist bormi, yaxshi finansistni berasizmi deydi. Yaxshi finansist degani kamida F9 gacha bitirgan bo'lish kerak. Agarda o'sha F9 gacha bo'lgan imtihonni bitirsa-yu, o'sha narsadan o'tsa, 1000 dollarlik ishi o'zi taklifi bor, ya'ni bozorda. Zo'r, joni zamon bo'lsin. Demak, 1000 dollarga siz universitetni bitirganda o'sha hali nima deydi? Biznes bozorida uy kadr ish qidirmaydi, Shu biznesmenlar bor, ular qidirib yurgan. Albatta, chunki bizda hozir O'zbekistonda o'sha ACCA deydi, xalqaro standartlarni, moliyani xalqaro standartlarni o'rganish bo'yicha talab 173 mingta kadr kerak. Lekin bizda mingta ham yo'q. Ya'ni O'zbekiston sharoitida 170 mingta kadr kerak, lekin hamma o'sha chet elga boryapti, chet eldan olib kelyapti, hattoki Big Four, ya'ni bilamiz O'zbekistonda Big Four degan korxonalar bor, ular ham hammasi Qozog'istondan yoki boshqa joylardan olinmoqda. Nega? Chunki talabga javob beradigan kadr yo'q. Hamma to'lashga imkoniyati bor, lekin u anaqa talabga javob beradigan kadr yo'q. Lekin bu imtihonlardan o'tib olish imkoniyati bo'lgan talaba bemalol ish topish imkoniyati bor. Nega? Chunki u uje formulalarni bilgan bola bemalol ish topa oladi. To'g'ri. Umidjon aka qarang, hozir bizni Asia Consult kompaniyamizda 300 ga yaqin xodimlar ishlaydi. O'zbekiston o'zida 26 ta filialimiz bor. Bundan tashqari mana yaqinda Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston davlatlarida ham filiallarimizni ochdik. Bizga yuzlab arizalar tushadi-da. Tembo'li hozirgi videomizdan keyin hammada bitta savol bo'ladi. Xo'p, biz o'qishga kirsak, o'qisak zo'r. Qanday o'qishga kiraylik? Qanday yetib oraylik Cambridge'ga degan savol bo'ladi. Shu haqda aytib bersangiz. Xo'p, bizda ikkita yo'nalish bor. Birinchi yo'nalish hali aytganimdek, ingliz tili yo'nalish, ingliz tilida dars o'tadigan yo'nalish va o'zbek milliyini ham kiritganmiz, ya'ni milliyda o'tish. Ingliz tilini o'tadiganimizda talablari bor. IELTS dan 5.5 dan yuqori bo'lish kerak. IELTS talabi bor, IELTS yuqori bo'lish kerak. ACCA ga sal balandroq, ACCA ga 6 dan yuqori bo'lish kerak. Lekin ACCA ga 6 dan yuqori bo'lishi F7 dan yog'ini tepasini topshirayotganda katta rol o'ynab qo'yadi. Imtihondan yiqilish imkoniyati katta bo'lib qoladi. Lekin bungacha bo'lgan holatda bemalol topshirish mumkin 5.5 bilan. Va o'zbek tili yo'nalishidagi o'qishimiz bor. Bu o'zbek milliy o'sha biznes yo'nalishi o'zbek tilida ham kiritamiz. Nega? Sababi hamma ham ingliz tilini bila olmaydi, lekin aqlli bolalar bor. Faqat yo'q, men o'qishga kirishim kerak, men izlanishim kerak, men o'qishni bitirishim kerak deganda biznes yo'nalishimiz bor o'zbek tilida. Bu 18 million, ya'ni ingliz tilidagi 25 million bo'lsa, bunisi 18 million. Ya'ni pullarni ham aytib ketyapman. Talabda IELTS talab qilinadi, ingliz tiliga 5.5, o'zbek tiliga 18 million biznes yo'nalishida bor. Buni ichki imtihon bilan olinadi. Bu 18-25 million bir yillik kontrakt summasi, to'g'rimi? Bir yillik kontrakt summasi. Lekin bitta yana qiziq tarafi bor, aytib ketaman sizga. Agarda bir yillik to'lovni oldindan to'rasa, 15% anaqasi bor, chegirmasi bo'ladi. Nega unaqa qilyapsiz desangiz, 15% lik chegirma inflyatsiyani darajasi olingan. Masalan, hozir Markaziy bankka inflyatsiya darajasi 17%, ya'ni inflyatsiya darajasi emas, taxminan qayta moliyalashtirish stavkasi 17% bo'lganligi sababli biz 15% qilib qilganmiz, ya'ni pulni hech qilsa bo'ladi. Hozirda bir yillik to'lab qo'ygan odam shu pulni bizga yutmaydi, talabani o'zi yutsin. Faqat biz o'sha chet elga to'laydigan aplatalarimizni sizlarga to'lab olinglar degan maqsadda bo'ldi va bir yillik to'lovni to'liq to'lagan odamga 15% ya'ni chegirma qilinmoqda. Bu chegirma deb faraz qilishligini xolamayman, chunki o'zi asli chegirma emas. Bu faqat qayta moliyalashtirish stavkasini imkoniyatini talabaga berish maqsad qilingan. Tushundim. Bu o'zbek fakultetlarida o'qish uchun ingliz tilini bilish darajasi talab qilinmaydimi umuman yo bilish kerakmi baribir? Yo, ichki imtihonimiz bor. Baribir bazaviy bilish kerak. To'y 0 da qabul qila olmaymiz, chunki ichki imtihonda logika bilan ingliz tili olinadi o'zbek tili fakultetlariga. Lekin IELTS darajasi talab qilinmaydi. Yo'q, yo'q. Tushundim. Shu joyida savol Umidjon aka. Bizda hozir tinglovchilarimiz bor.
Qozog'iston, Qirg'iziston yoki o'zimizni qo'shni Xo'jandda, Tojikistonda juda ham ko'p o'zbek millatli insonlar bor. To'g'ri. Mana shu Tojikistonning o'zi 30-40% o'zbek millatida. Bizga juda ham ko'p arizalar keladi. Bular o'tsa qanaqa imkoniyatlar bor? Bizlar esa xohlardi qo'shni davlatlardan ham bizda kelib o'qishi, sababi birinchidan agar mabodo o'zbek tilini bilishmasa ingliz tilida dars o'tiladi, bu plus kichlaydi. Agarda o'zbek talabalar bo'lsa, bemalol o'zbek guruhpasiga topshirish imkoniyati bor va u uchun ichki imtihonda topshirish kerak bo'ladi. Ichki imtihon qachon bo'ladi yoki qaysi biri qachon bo'ladi desa, hamma bizani tomosha qilayotgan do'stlarimizga men o'zi sizdan ham so'rardim, ya'ni YouTube'da o'sha cambridge.uz veb-saytini berib qo'yilsa, o'sha veb-sayt orqali bemalol topshirish imkoniyatlari bor. Eng qizig'i, to'g'risi sizning filiallaringizga borib turib, boshim og'riyapti, men anaqa internetdan topshira olmayman deb qolsa, Asia Consult'ga borib topshirib, sizlar bu yoqqa yo'naltirsangiz, alo nur ustiga alonur bo'lar. Ha, zo'r. Demak, hozir biz o'sha O'zbekiston bo'yicha, hatto Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston davlatlarida ham o'sha potensialni o'sha abituriyentlarning hujjatlarini olib, hujjatlarini olib, registratsiya qilib, Cambridge'ga topshirsak bo'ladi bemalol. Albatta. Chunki inson baribir internetda hali ko'p narsani o'rganmaganligi bois, baribir yuzma-yuz suhbatni yaxshi ko'radi. O'shaning uchun har bitta filialilarga, filialilarda yuzma-yuz qilib turib, hamma dokumentlarni olib kelsa, sizlar tarafdan topshirilsa, bizga ham qulay, sababi hamma dokumentatsiyani sizlar yig'ib berasizlar va uni to'liq biz qabul qilamiz. Osonroq ham kechadi. Zo'r. Hozir qo'shni davlatlardan o'tadiganlarga yana qanaqa imkoniyatlar qilib beramiz? Chunki bu yoqda balkim yotoqxona imkoniyatlarimiz bordir. Yana nimalar imkoniyat bera olamiz? Afsuski hozirgi sharoitda, ya'ni universitetimizda o'zini yotoqxonasi yo'q, lekin rejamizda bor, kelajakda Xudo xolasa kampusga yotoqxonasi bilan qilish niyatimizda bor. Lekin hozir O'zbekiston sharoitida biz Toshkentda joylashganligimiz bois yotoqxonada muammo yo'q. Sababi bizning universitetimiz metrodan 200 metr uzoqlikda joylashgan. Qaysi metro uzoqlikdagi joyga arzon narxga olib turib, metroda kelishligi mumkin. Bu birinchisi va atrofimizda domlar ko'pligi bois, bu yerda ham ko'p arendaga berishadi, ya'ni ijaraga berishadi. Ijarada 4-5 ta talaba bir bo'lib turish imkoniyati ham bor. Zo'r. Universitetimizda xalqaro bo'lim mavjudmi? Ularga chunki vizaviy poddeshka yordam kerak bo'lishi mumkin-da. Xalqaro bo'lim mavjud, ya'ni agarda talabalarimiz chet eldan topshiradigan bo'lsa, bizada o'sha xalqaro bo'limimiz bor, ular viza bo'yicha support qilishadi, ya'ni yordam berishadi. Yaxshi, zo'r, juda ham yaxshi. Bizga Imonning Xo'jand shahridan va Qirg'izistonning O'sh shahridan juda ham arizalar ko'p tushyapti. Zo'r bo'ladi. Ko'p tushyapti. Bo'ldi, gap yo'q. Demak, hurmatli tinglovchilar, bemalol Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston davlatlaridan kelishlaring mumkin. Tem bo'li juda ham mana bu Shimkent tomonidan ariza ko'p tushyapti hozir. Qozog'iston tomonidan ham. Chunki bu joylarda juda ham o'zbek millatlari ko'p, ularning qarindoshlari ham ko'p Toshkent shahrida, ular kelishga juda ham qiziqishadi. Juda ham xursand bo'lardim xalqaro talabalarimiz bo'lsa, sababi qancha xalqaro talaba ko'p bo'lsa, shuncha imkoniyatlar ham oshishi boradi. Sababi bizda hozir o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari, Angliyada, keyin Yaponiyada, Malayziyada, Avstraliyada hamkorlarni yo'lga qo'yibmiz, ya'ni imkoniyatlarni kengaytiribmiz. Sababi bizada 2 yil 2+2 versiyasini qo'yamiz. Bizada 2 yil o'qib, 2 yil Amerikada o'qish imkoniyatlarini ham yaratamiz. Hozir mana shu bu yilga topshirganlarda imkoniyat bo'ladimi? 3-4 kurslarda chet elga borish, o'sha almashish bo'yicha? Da, transferda hozir imkoniyat bor. Ya'ni bizada 2 yil o'qib, 2 yilda Amerikada o'qish imkoniyati bor transfer uchun. Lekin hozir biz men transfer boshqada, chunki bizda 2,5 mingga o'qib oladi. Masalan, 25 ming so'mga har yili 5 ming dollarga o'qib olsa, keyin 3-chi va 4-chi yillarini Amerika Qo'shma Shtatlarida o'qishi mumkin, lekin bu yerda o'tta narxini to'lab o'qiydi. Da. Bu transfer deydi. Da, da, da. Lekin kelajakda yana shuna qilmoqchimizki, shu narxda
Amerika'da o'qish imkoniyatini yaratsa bo'ladimi degan strategiyalarimiz ham bor. Uning uchun to'g'risi ozgina qiyin, 3 yil due diligence'dan o'tish kerak ekan. MOU'lar, keyin xalqaro akkreditatsiyadan o'tgan bo'lish kerak. Mana shu talablarga javob berilsa, keyin kelajakda qisqa bo'ladi. Lekin bu rejamizda bor. Buni o'zi asli gapirsam niyatim yo'q edi, lekin kelajakda shu narsani yo'lga qo'ymoqchimiz. Hozirgi paytda da 2 yil bizda o'qib, 3-4 transfer qilish imkoniyatini qo'yamiz. Zo'r. Umjon aka, hozir kontrakt haqida gapirdingiz. Bizda faqat kontraktmi yoki hali adaroniy talabalar, abituriyentlar uchun grantlarimiz ham mavjudmi? Albatta grantlar bor. Ya'ni bizda 10% kirgan, top 10% da kirgan bola grant asosida o'qa oladi. Ya'ni uning uchun talablar qanaq qo'yilgansa, IELTS 7 bo'lishi kerak. IELTS 7. SAT dan adashmasam 1200 dan yuqori bo'lishi kerak. Bali, ya. Bali. Agar SAT dan 1200 bo'lsa yo, IELTS dan 7 bo'lsa, 100% tekin o'qish imkoniyati bor. Sababi bu bolalar biz uchun kerak. 10% ya'ni xudo xolisa 1.5 mingta olish, talaba olish niyat qilganmiz bu yil. Sababi yo'llar nari chetida ikkinchi fakultetimiz ochilyapti. Ya'ni ikkinchi zdaniyamiz ochilyapti va 2000 ta bolani o'qitish imkoniyatiga ega bo'lamiz. 2000 tadan taxminan agar 2000 ta bola kirsa, demak 200 ta bola tekinga o'qiydi degani. Ya'ni 10% tekinga o'qish imkoniyatini yaratamiz. Hozir ham o'qiyotgan bolalarning ichida 10% tekinga o'qishadi. Umidjon aka, bu 10% tekin o'qiydi, 4 yil tekin o'qiydimi yoki ichkarida yana qanaqadir shartlar ham bormi? Shu haqida ayting siz. Zo'r savol berdingiz. Chunki bu 10% tekinga o'qish 4 yilga berilmaydi, 1 yilga beriladi. Chunki 1 yilda agarda bahoingiz tushib ketib qolsa, bahosi yaxshi bola olish imkoniyatiga ega. Chunki biz ko'p universitetlarda ko'ramiz, 4 yilga berib yuboradi-da, lekin kirgan grantga kirgan bola bitirib chiqayotgan paytida zo'r bo'lib chiqmaydi. Chunki 4 yilga olganman deydi-da, o'qishni tashlab qo'yadi, boshqa qiladi. U noto'g'ri narsa. Grant berilsa faqat 1 yilga berilishi kerak, chunki ularda kurashish bo'lishi kerak. Harakat qiladi. Harakat qilish kerak, chunki kirgandan keyin, o'qishga kirgandan keyin faqat bir balli yetmay qoldi grantga. Grantdan asosida tekinga kirdi. Kiromadi, tekinga kiromadi. 1 yil o'qib turib, grantni ustidan o'tib ketish imkoniyatiga ega. Sababi 1 yil tugagandan keyin yana 10% boshqatdan hisoblanadi. 10% ichiga kim kirib qolsa, o'sha odam ani 1 yilli grant olganiga bo'rt beradi. Haqiqiy adolat, haqiqiy adolat. Uxti. Bu narsa sodir bo'yapti. Ya'ni bizda hozir mana may oyida 1 yilli bitirgan bolalarning ichida 5 olgan bolalar bor, kontrakt asosida o'qigan, lekin keyingi yili tekin bo'ladi. Uni uchun kurashish kerak. Bu 4 yilga berilsa noto'g'ri bo'ladi. Adolatsiz bo'ladi. 4 yilga berildi-da, 1 yili uch 3 ga bitirdi. Nega 5 ga bitirgan odam olgan odam ola olmasligi kerak? Nega 3 ga olgan yana davom ettirish kerak? Bu noto'g'ri. To есть 5 ga olgan, ya'ni top 10 talikka kirgan bola keyingi yilga o'tib ketish kerak. O'shaning uchun bu bitta bizda emas, Amerika Qo'shma Shtatlarida o'zim o'qiganligim sababli mana bahoim tushib ketmasligi kerak edi grantimni ushlab turish uchun. Agar bahoingiz tushib ketsa, grantingizni olib qo'yadi. Bu adolatli. Baho tushmasligi sizni grantingizga asos bo'ladi. Zo'r. Umidjon aka, bizda hali ba'zi insonlarimizda nodavlat universitetlarga, ya'ni o'sha частный universitetlarga ozgina boshqacharoq fikr bildirishadi-da, shunaqa insonlarimiz bor. Shu insonlarga qandoq bir tushuntirsak bo'ladi, bu nodavlat, bu davlat. Lekin nodavlatda sifat juda ham yuqori. Shu narsalar qanday tushuntirib aytsak bo'ladi? O'zi tushuntirish shart emas deb o'ylayman. Nega? Chunki inson talabga qarab ketadi. Xohlasizmi, xohlaysizmi, xohlamaysizmi, talabga qarab ketadi. Lekin insonlarni ana stereotip deydi, miyasiga o'tirib qolgan narsa bor. Ya'ni u ota-onalarda bo'ladi o'zi asli. Ota-onalar nima deydi? Yo deydi, xususiyga kirma. Birinchidan qanaqa o'qitishadi bilmaysan, lekin universitetda davlatga kirsang, u pul anaqa diplom olasan. Ya'ni davlatnikidan diplom olsang, xususiynikidan yuqori deb o'ylashadi. Afsuski bu narsaga qo'shilmayman. Chunki diplom o'zi aslida, даже universitet bo'lsa ham, aslida bir tinga qimmat narsa deb bilaman. Agar diplom uchun kelayotgan bo'lsangiz, uzr, biz anaqa emasmiz. To'g'ri, diplom beramiz. Ya'ni o'sha davlatnikidan ekvivalentidagi diplom olasiz. Nega? Sababi universitetda litsenziyasidan o'tganmiz. U diplom chiqadi, baribir sizga qo'lingizga tegadi. Lekin bunaqa niyatda kelishingizni xohlamaymiz, chunki
Diplom bu ikinci dereceli narsa bo'lish kerak. Birinchisi kollejdagi narsa, ikkinchisi o'sha xalqaro sertifikat. Hali aytdim-ku ACCA. ACCA ni sertifikatini olib qolsangiz, menga mana ishga olgan deb bormaysiz-da. U sertifikatni olgan odam menga qancha to'laysan deb boradi. O'shaning uchun 2000 dollarga teng deb aytdim. O'zi asli ishoning endi aytib qo'yganingizdan keyin javob berishingiz kerak-ku. To'g'ri. 2000 dollar o'zi asli unga o'qigan odam 2000 dollar kamligini bilan. To'g'ri, men berayotgan sifra o'zi asli kam. Chunki, masalan, Dubayga boraman desa, ICCA ni oladiganlar 3000 dollar, 4000 dollardan yuqori. I boshqa joylarda kattaroq narxda berishadi. O'shaning uchun bu o'zi 2000 dollarni minimal ketilgan. Qarang, Umidjon aka, hozir O'zbekistonda juda ham mana tadbirkorlar ko'paydi. Har kuni tadbirkorlar ko'payapti-da. Ular o'sha farzandlarini realni qayerda o'qitishni bilmayapti. Davlat universitetlariga bersa, to'g'risi Umidjon aka u yerda tadbirkor bo'lib chiqmaydi, biznesmen bo'lib chiqmaydi aka. Endi bu yerga berish bo'yicha tadbirkorman, o'zi biznesmen, 2-3 ta bizneslari bor, moliyaga qiynaladi, menejmentga qiynaladi. Realni ular farzandlarini sizga bersa, realni 4 yildan keyin yoki 3 yildan keyin realni biznesini topshira oladigan darajada bo'lib chiqadimi? Zo'r savol berdingiz, qarang. Agar bunga javoban da 100% chiqadi deb aytsam, men aldayotgan bo'laman. Nega? Sababi bu insonni qarsa ikki qo'ldan chiqarganda, mana bizga Cambridge ochdi-va, men o'yladimki, hammasi zo'r ketadi, hammasi zo'r bo'ladi dedi, lekin har xil muammolarga duch keldi. Birinchi muammo, masalan, Pearsonni BTEC'ni olib kirganmiz. Bu assessment, ya'ni yozma ravishda imtihon yoziladi. Aha. Bu degani yoshlarimizni 1-sinfdan 11-sinfgacha maksimum yechadigan narsasi, ya'ni variant A, B, C, D variantdan bittasini tanlash qilishga o'rgangan. Da. Da. A bu mana o'qitish strategiyam yozma ravishda javob yozish kerak. Wow. A buni maktabda o'rganmaganligi uchun ya'ni imtihondan yiqilishli boshlandi. Endi savol. Bu ayib mandami? Yo'kida talabadami? Eng qizig'i ikkalasida ham emas. Tizimda, sistemada. Sistemada. Endi o'shaning uchun o'zi asli men Cambridge maktabini ochib yubordim. Nega? Chunki universitet emas ekan, pastroqqa tushishim kerak ekan deb majbur bo'ldim, Cambridge kollejini ochdim. 9-10, 11-sinf o'qituvamiz. Lekin u ham o'zi kech ekan, yana pastroqqa tushishim kerak ekan deb Ibn Sinoda o'sha Cambridge 1.5 mingta talabani o'qitadigan 1 gektarlik joyga maktab qurilyapti. U yerda 1.5 mingta talabani 1-sinfdan 11-sinfgacha o'qitishni niyat qildi. Nega? Chunki pastroqda o'rgatish kerak ekan. Biz universitetda biz xohlagan narsani berishimiz uchun o'zi ancha pastga tushishimiz kerak ekan. Ya'ni boshidan olib chiqishimiz kerak ekan degan xulosaga keldi. Endi maktabni ochishda ikkita maqsad qo'yilgan, ya'ni chet elda grant yutishni maqsad qo'yilgan va bizani o'zimizni Cambridge xalqaro universitetiga olib kirish niyat qo'yilgan. Endi sizni savolingizga qaytadigan bo'lsak, siz xolismi, xolamizmi, hattoki Harvard bo'lmaydimi? Harvardda ham 100% odam shuncha pul topa oladi yoki shuncha tadbirkor bo'la oladi deb aytib bo'lmaydi, chunki rizq boshqa, baraka boshqa, Alloh beradigan yo'nalish boshqa. Bizani niyatimiz ilmli insonlarni ko'paytirish va ilmli inson ko'paytirsa, ular hech qachon muvaffaqiyatga erishish imkoniyati kamaymaydi. Chunki ilmli insonni men ko'chada pulga muhtoj bo'lib yurgan holatini bilmayman. Hatto O'zbekiston sharoitida ham ilmli inson yo'lini topadi pul topishda, ja bo'lmaganda o'qitganida, ja bo'lmaganida izlanishda. Chunki Cambridge xalqaro universiteti 3 ta maqsadi bor. Bu millat umidchilarini ko'paytirish, ikkinchisi ilmli insonlarni ko'paytirish va uchinchisi saxovatli tadbirkorlarni ko'paytirish deb qo'yilgan. Shu 3 ta anaqaga urg'u beramiz. Tadbirkorlarni ko'paytirish deganda dunyo bo'yicha standart bo'yicha 6% tashkil qiladi. Ya'ni bu narsaga ergashamiz, ya'ni bizda 2000 ta talaba o'qisa, o'shandan kamida 6% dan ko'pini xohlaymiz, to'g'risi tadbirkor biznesmen bo'lib ketishini. Qolganlari o'zi aslida ba'zi kimgadir yordamga, kimdadir jamoada ishlashga intiladi. Bu degani tadbirkor bo'lish kerak degani emas. Masalan, Lazzakani olsa, ular boshqa korxonada ishlaydilar, lekin topadigan pullari tadbirkorlar ham topa olmaydi. Lazzat ham. Lazzat ham.
Xuddi shunaqa. Masalan, bizni holimizda Google da yoki Yahoo da katta-katta firmalarda ishlayotgan odamlarni oyligi million dollardan yuqori bo'ladi. O'shunaqa insonlarni ham yetishib chiqartirish o'zi aslida tadbirkordan ham katta. Ya'ni qancha qiymatli nima topayotgani muhim o'ynaydi. Moliyaviy mustaqillikka erishish muhim rol o'ynaydi. O'shanga urg'u beramiz. Bu 100% degani emas. Ya'ni hatto Harvard bo'lmaydimi yoki MIT bo'lmaydimi, baribir 100% qila olmaydi. Hech qaysi universitet. Lekin maqsadimiz, niyatimiz toza. Zo'r. Boringizga shukr. Ochiq, chin ko'ngildan gapirganingiz uchun bu juda ham rahmat Umid aka. Bor narsa realni. Bir joyda ko'rib qoldim, o'sha Harvardda o'qituvchilar birinchi dars kelganda aytar ekanda talabalarga: "Hurmatli talabalar, o'ng tomonga qaranglar, chap tomonga qaranglar" derkanda, o'ngga chapga qarasa, endi bilinglar, ikkinchi kursga yo sizlar yo o'sha qaragan insoningiz o'tolmay qolishi mumkin derkan. Savol: pul to'lasa bo'ldimi? Hamma ikkinchi kursga o'tadimi? Cambridge'da yoki o'tolmay qolishi mumkinmi? Yo'q. Ochig'ini aytaman, taxminan 46 bola yiqilgan. Endi men aytib qo'yishim kerak, o'tolmaslik shansi bor. Chunki bu bizani qo'limizda emas, tag'in noto'g'ri tushunmanglar. Bizani niyatimiz haqiqatda o'tkazish aslida, o'tish yili muhimroq, lekin Edexcelga topshirgan paytda ko'p talabalar yiqilgan talabalar bor. O'qishni tashlab ketgan talabalar ham bor, yo'q deya olmayman. Bu talabani qali etganimda qarsa ikki qo'ldan chiqadi. Bu talabani o'ziga bog'liq. Inson sizga ilmni beraveradi, lekin talaba o'zi xohlamasa qiyin. Ya'ni talaba o'zi o'qishni xohlash kerak, o'zi biznesmen bo'lishga intilish kerak. Bu bizga instruksiya ko'rsatamiz. Mana buni qil, mana bu darajaga erishasan. Agar bu narsalarni qilmasa, u bizga xolis ham bo'lmaydi. U narsa bizani qo'limizda emas. Chunki hamma sizni baholaringiz Angliyadagi, masalan, Pearson'da o'qiyotgan bola Edexcelga jo'natiladi va Edexcel bu bola o'tdi, bu bola o'tmadi deydi. U hamma narsa bizdan qo'rqitgan. Bizani niyat bolani o'tkazishda. Biz harakat qilamiz bolani o'tkazishga. Hattoki o'sha assessmentlarda ham ingliz tillarini qo'shib berganmiz. O'sha yozma ravishda yozish uchun har xil yo'nalishlarni o'rgatganmiz, diagonal o'qishni o'rgatganmiz, essay yozganda qanaqa yozish strukturalarini o'tkazganmiz. Niyatimiz bu bolalar o'tishi, ya'ni universitetni niyati o'tishi, lekin imtihonni javoblari bu bitta bizaga bog'liq emas. O'sha Pearsonni Edexcelga bog'liq, ular bizaga baholarni jo'natadi. Ya'ni men bo'ldim, men o'tmadim. Bu juda ham katta imkoniyat, Umidjon aka. Gaplaringizdan tushunyapmanki, agar men lishni o'zimni farzandim yoki tadbirkorlar farzandini beradigan bo'lsa, rasyotda ikkinchi kursga o'tdimi, uchinchi kursga o'tdimi, demak u haqiqatdan ham bilim olyapti degan fikr uyg'otsa bo'lar ekanda, realniyda bu bilimi bor demak. Shunaqa. Lekin bir ikkita narsada o'zgartirish kiritdi. Masalan, nimada desangiz, IT yo'nalishda. IT yo'nalishda birinchi yili boshladuvdi. IT yo'nalishi ajoyib ekan. Ya'ni men o'zimda sezyapman, bizda 4 yil o'qsa IT'ni o'qsa, chiqqandan keyin o'qigan narsasi eskirayotganligini his qildim. Muhti. O'zgarishi mumkin. Bu degani har yili yangi narsa kirgizishimiz kerak degan. Bizda hozir 1 yil o'qitilgandan keyin сразу Harvardda SL2, SL50 degan strukturasini qabul qilib oldik. Nega? Chunki uni o'qitsa, 4 yil o'qigandan keyin, o'qib chiqqandan keyin uni talabgori muhim bo'ladi-da. Ya'ni bizda universitetda talabalarimiz o'zi aslida universitetda mahsuloti hisoblanadi. Universitetda mahsuloti ko'chada sotilishi kerak. Ya'ni bozorga chiqqan paytda u mahsulotni tadbirkorlar olishi kerak. Tadbirkor olishi uchun nima bo'lishi kerak desa, o'sha mahsulot talabga javob beradigan bo'lishi kerak. Talabga javob berish uchun nima qilish kerak desa, o'qitiladigan narsa bozorda talab qilinayotgan bo'lishi kerak. Ya'ni hozir Davlat universitetini gapirdingiz, Davlat universitetida o'zi umuman hozir O'zbekiston sharoitida tadbirkor xohlayotgan talaba yo'q, talaba xohlayotgan tadbirkor yo'q. Ya'ni talaba umuman boshqa narsani o'qib chiqyapti, tadbirkor umuman boshqa narsani xohlayapti. O'rtada katta bo'shliq bor. Bo'shliqni qisqartirish uchun universitetda R&D degan jamoa bo'lishi kerak. Ya'ni izlanish va research and development deydi, izlanish va intilish degan, rivojlanish degan atdel bo'lishi kerak. O'shaning uchun bu atdel bu yil kiritildi va bizga IT yo'nalishida 80% ga o'zgartirish qilindi. Sababi IT da birinchi fundamentni berishi. Chunki har xil tillar chiqyapti-da. Masalan,
Python bor, Java bor, keyin Flutter bor, keyin yana boshqa tillar bor. Bu tillarning hammasini bir oyda o'rganib olsa bo'lar ekan, agarda sizda fundament zo'r bo'lsa. Bu degani siz fundamentda zo'r berishingiz muhim ekan. Aynen. Endi ikkinchi tarafi bor. Qarsak hal aytdim-ku, ikki tarafdan chiqadi. IT'ni hamma xolavot. Talabalarimiz voy men IT o'qiyman, nimaga desa, pul zo'r topalar ekan. Da. Lekin IT'ga hop domizade hamma o'quvchilarni elakka solamiz. Kel, Cambridge'da o'qiysan, el. Elakni bitta elasu, ichida 10 ta 15 ta bol qoladi. Elakni tegida hamma tushib ketadi. Nega tushib ketmoqda desa, chunki maktabda matematikani yaxshi o'qimagan. A matematikani yaxshi o'qimagandan keyin sizni xohishingiz bilan IT o'qolaydi degani emas ekan-da. To jest IT'ni o'qidim degani o'sha algoritmni tushunish kerak, logikani tushunish kerak. A buning uchun siz maktabda matematika fanini, algebra matematika fanini yaxshi o'qigan bo'lishingiz kerak. Agar bu narsani yaxshi o'qimagan bo'lsangiz, sizdan zo'r aytishnik chiqadi degani emas ekan. To jest ikkinchi taraf ham javob berish kerak-da. Biz elaydan siltalagan paytimizda ko'p bolalar tushib ketibdi. Bu bitta bizning muammomiz, hamma universitetda IT o'qitayotganlarning eng katta muammosi. O'shaning uchun nima, nega fundamentni o'zgartirding desa, ishoning, birinchi kursda matematika ham qo'shilibdi. Nega? Chunki majbur bo'lamiz. Agar raz o'qiydigan bo'lsang, ukam, hamma narsani bilishing kerak. Oddiy hozir talabalardan so'rasangiz, masalan, 7 ni 20% necha desangiz, so'ra beraman. Lekin IT o'qimoqchi. Uzurku 7 ni 20% ni chiqara olmadingizmi? IT o'qishi o'zi lucha boshqa soha tanlagan yaxshi. Chiroyli zamon bo'lsa juda ham yaxshi. Zo'r suhbat bo'lyapti, Mijon aka, boringizga shukr.